Bugun men sizlarga dunyodagi eng g'alati sovchilik odatlari haqida gapirib beraman. Birinchisi, Keniyaning Massai qabilasiga tegishli bo'lib, ota qiziga baxt tilash uchun to'y kuni qizi yuziga tufurar ekan. Agar qizini yuziga tufurmasa, bu oq fotiha bermaganlik ramzi hisoblanar ekan. Ikkinchisi, Xitoyga tegishli bo'lib, ularda hattoki yig'lash maktabi ham mavjud. Nega deganda, ular to'ydan 1 oy oldindan boshlab har kuni yig'lashlari shart ekan. Nafaqat qiz, balki uni onasi, buvisi va nimadir qarindoshlari ham yig'lashlari shart ekan. Agar qiz yig'lamasa, bu odobsizlik belgisi hisoblanar ekan. Keyingisi Shotlandiyaga tegishli bo'lib, blackening deb nomlanadi. To'ydan avval kuyovi axlat, baliq, tuxumi po'choqlariga bulg'ab, ko'chada aylantirib yurishar ekan. Buni ramziy ma'nosi bo'lsa, agar kuyov shu qiyinchiliklardan o'tadigan bo'lsa ham, keyinchalik katta qiyinchiliklarga tayyor degan ekan. Keyingisi bo'lsa Filippinga tegishli bo'ladi. Filippinda agar qizga uylanmoqchi bo'lsa, kuyov qizni uyida 3 yil tekinga ishlab berishi kerak bo'ladi. Agar shunda ham yoqsa, qiz va uni otasiga ma'qul kelsa, shundagina qiz eriga tegar ekan. Filippinda bo'lganinglarda uylana olmay ketardi. Shu va shunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlar yo'qotib qo'ymaslik uchun bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'yinglar. Tug'ilgan kunimgacha 100 mingta bo'lishimiz kerak. Bye bye.